Angliski case oldim 4 soatginaga. Bekor o'tiribman-ku dedim. Bugun qo'rqib borgandim. Qanday bo'ladi? Nima deydi? Qanaqa kasal, u qanaqa kampir deb. Yo, yaxshi ekan. Bordim. Mazza qilib o'zimga ingliz tilimga 4 soatga nima deydi? Повторение bo'lyapti. Xursand bo'ldim. Nimani aytmoqchi edim? Ha. Qiziq gapni aytmoqchi. U kampir mana bitta 80 yosh bo'lsa kerak. Qo'llaridan ko'rinib turibdi. 70 emas, aniq 70 ham bo'lishi mumkin. 70-80 yosh atrofida. 4 oy oldin turmushga chiqibdi. Juma kuni men borishim kerak edi. Juma kunida atmay qolamiz, chunki juma kuni erim keladi dedi. Juma, shanba, yakshanba 3 ta qizi bor ekan. G'iybat time. G'iybatmi bu, havasmi bu bilmayman. Qarchi 3 ta qizi bor ekan, 3 ta kuyovi bor ekan, nevaralari bor ekan. To'yi bo'libdi. To'yda menga videolarini ko'rsatdi, gaplashib o'tirdik. Mana bunaqa bo'ldi debdi. To'yini videolarini ko'rsatdi. Rasmlarni ko'rsatdi. Shunaqa qilib gaplashib o'tirdik. Qilib bergan ishim nima bo'ldi? Sal oshxonasini tozalab berganga o'xshadim. Lekin oshxonasining yo'q sharoitini bundan keyingi videoda qo'yaman. Kamgina yashirincha video olganman. Sharoitlari zo'r havas qiladigan darajada. Bizni o'zbeklar masalan turmushidan ajrashsa 40 yoshdami, 50 yoshdami, 30 yoshdami hayotini tugatib qo'yadi-ku. Men bir tomondan shu yoshda ham hayotga bo'lgan zavqi borligidan havas qildim. Juda chiroyli ekan, qaranglar. Spaniyalar undan chiroyli.